Assalomu alaykum YouTube ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, Jahongir TV YouTube kanali obunachilari. Bugun mana Samarqand Qo'shrobotdamiz. Zarmetanda Maqsud Polvon xonadonida. O'sha Maqsud Polvon bir necha yillardan beri orziqib kutilgan kunlari, Xudo xolasa o'g'lining sunnat to'yi, ham o'zi polvonlik qilib, mana shu solimlarni yig'ib elga, eldan olib elga beraman degan niyati bugun mana aytgan o'sha solimlar, va'da qilingan solimlar 40 ta tuya, 40 ta toy, 40 ta tana, bitta avtomobil. Xolisa kanalga obuna va podpisatdan bosib qo'yasizlar. Tez orada videolarini ham, ko'pkari videolarini ham chiqaramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hozir solimlarni ko'rsatamiz, takalarini ham ko'rsatamiz. Mana tanalar 40 ta tona. Mana toylar 40 ta toy. Mana 40 ta tuya. Xolisa bugun hammasi mana polvonlarga, otbozlarga nasib qiladi. Ama polvon otbozlarga omad bugün. Juda katta ko'pkari bo'ladi mana. Olsak sarkalarini ham ko'rsatamiz. Mana uloq ko'pkari ishqibozlari, polvonlar, otbozlar mana bugungi ko'pkarimizga tayyorlangan takalar. 1 2 3 4 5 6 7 ta. Mana bu kichkina takalarimiz qumoloqqa tayyorlangan. Takalarimiz standart hammasi. 45 kilodan boshlangan 65 kilogacha takalarimiz standart hammasi. 7 ta taka bugun chopiladi xolasa. To'yimiz zo'r bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kamchiliklar bo'lsa uzr. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qolsalaringiz albatta javob beramiz.